Ana kichma, ko'rdingmi, napiga uylanib, iPhone 7 berib, ertalabgacha chiqsin. Qo'shlab chiq ertalabgacha, tushundingmi? Samet. Men kim ekanku? Samet baxshi. Enangni emaga hali semin apiga uylanadigan. Ey, ey, ey. Telpakni yechib ursang bo'lmaydimi? Ye, to'g'ri aytasan. E. O'zi nimaga uryapsan? Napiga soch qo'yib uylanarmish. Napiga? Ha? E, o ayang. Shoshma. Senga nima sovchi qo'ysa? Men ham uylanmoqchimanda. Nima? Menga qara, napiga men uylanaman, tushundingmi? Nima? Shoshmay tur. Men qo'yman. Ey, asabimni buzma. Ye, zo'rmisan shunchalik? Ey, Vangillamay tur. To'xta. Shu bor o'zidan so'raylik kimga tegishini. Yur. Ol mana buni. Bu napi, menga tersami, unga tersami, qaysi biriga tersan? Ha, bilmasam, bir mahoratlaringizni ko'raylikchi. Bo'lmasa mahoratni men ko'rsatay. Mahorat mana bunday bo'ladi. Zamonaviy mahorat. Kecha sensiz yotolman, seni boshdan otolman, nishonga. O'xshamadi. Shu ham qobiliyatmi? Mana qobiliyat mana bunaqa bo'ladi. 24 soat haykalda qotib turish, qara. Napi, ko'rdingmi, ikkovsi kalta bo'ldi. Men mayda bo'lganim bilan men jomon. Menga teyaver. Ha, hech bo'lmaganda bitta sevgi haqida she'r aytib bering. Sevgi haqida she'r. Eshakka bo'lmaydi taqa, ishtonga bo'lmaydi yaqa. Ana, ko'rma? Ha, mayli, bitta iPhone 17 Pro Max olib bering, keyin o'ylab ko'raman. iPhone 17. Ey, iPhone 17 bo'lsa odamni vapshi qizig'i yo'q ekanda, ha?